assalomu As alaykum sizlar As bilan yana man rustam qoriyev sizlarni o'qituvchinglar <laughs> bugun darsimizni davom ettirishimizda sabab bugun judayam qiziqarli va unumli dars o'tishga harakat qilamiz va mavzu juda juda kerakli mavzu bo'ladi degan umiddaman aynan dars o'tishimga <laughs> sabab chunki hozir doimgidek siyonka jarayonlari va aynan meni doimgidek dars o'targan vaqtim bo'lganligi uchun studiyada sizlar bilan dars o'tishni boshlayapman bu narsani bejizga aytmadim chunki man har kuni aynan shu paytda dars o'tishni boshlayman studiyada demak har kunlik haftalik oylik va yillik takrorlanagan odatlar haqiqatlar umuman olganda doimiy takrorlanuvchi voqea va hodisalarni tasvirlash uchun man aynan sizlar bilan bugun o'tadigan zamonni sizlarga tushuntirmoqchiman daftarlaringiz ruchkalaringiz oldingizda bo'lsa va hech kim xalaqit bermayotgan bo'lsa harakat qilamiz birgalikda darsni o'tishga chunki qars ikki qo'ldan chiqadi man o'taman sizlar esa yaxshilab tinglab uni analiz qilib yozishga harakat xarikə qiling unda ruxsat bersangiz darsimni boshladim beshinchi dars demak juda ham oddiy zamon present simple simple degani o'zi oddiy degani present hozir hozirgi zamon shunchaki hozirgi zamon demak uni boshidagi birinchi va ikkinchi darslarga qaytadigan bo'lsak hozirgacha o'tib kelgan mavzularim agar boshidan videoni ko'rib darsliklarimni ko'rib kelgan bo'lsangiz sizlarni bu darsni aynan tushuntirishim juda ham oson bo'ladi va sizni ham tushunishingiz mani gapirayotgan narsamni siz tushunishingiz juda ham oson bo'ladi bu yerda o'xshashlik tarafi sabjektlar ya'ni gapni egalari i va qolgan subjektli kihlik olmoshlari va fe'lni birinchi shakllari asosan foydalaniladi keyingisi ya'ni bu yerda tasvirda ko'rib turgan jadvalda biza chuqurroq kirganmiz shunchaki harakat qilamiz demak bizada de sabjektlar bor ekan har doimgidek they they i we you va i demak men mi? va ko'plikdagi kishilik olmoshlarga ki, umuman fe'lni birinchi shakli ishlatiladi ya'ni doimiy ish harakatni tasvirlash uchun biz har doim fe'llardan foydalanamiz ya'ni esingizda bo'lsa oldingi darslar bilan hozir nima qilayotganimni aynan gapirayotganim mobaynida sodir bo'layotgan voqealikni tushuntirishga man present continuusni o'tgan edim va uni farqi present simple bilan ya'ni ularda to be fe'lini kelishi va verblarga ingni qo'shilishi edi lekin hozir bu yerda ulardan farqli o'laroq ya'ni oldingi o'tgan darsimdan doimiy zamondan ya'ni present continuous'dan farqi buni bu yerda tubilarni ishlatilmasligi va fe'llarga ind shunchaki qo'shmaymiz ya'ni bu haqiqatlarni doimiy ish harakatlarni do odatlarini -har tasvirlash uchun ishlatadigan zamon misol uchun they red qanday qilib buni tarjima qilsak bo'ladi they read. ular o'qishadi ular o'qishadi doimiy haftada bir marta ikki marta ular o'qishadi shunchaki o'qishadi men ham o'qiyman balkim sizlar ham o'qiyrsizla they read. he likes uni yoqtirishi biror bir narsani u yoqtiradi nimani bo'lsa ham yoqtiradi he he likes i work men ishlayman va boshqa boshqa namunalarni ko'rsak bo'ladi xavotir olmanglar sizlarga bugun juda ham ajoyib mashqlarim bor harakat qilamiz buni yana ham rivojlantirishga faqat birgalikda va bu bir yerda ko'rib turganingizdek i we you degan nisbatan demak fe'lning nechinchi shakli birinchi shakli ishlatiladi to'ppa to'g'ri fe'lni birinchi shakli watching emas doingemas hech qanday tubilar emas shunchaki fe'lni birinchi shakli ya'ni read o'qimoq shunchaki o'shani olib shundoq qo'yasizlar hech qanday tubi va qo'shimchalar qo'shilmaydi i we you theylarga nisbatan faqat uchinchi shaxs birlikda hi shi itlarga nisbatan fe'llardan keyin ikki xil rang qilib ajratib qo'ydim aynan sizlar uchun oson bo'lishi uchun he shi it, it reads likes lives demak ularga faqat s qo'shyapmiz ba'zi bir bizada fe'llar bor ekanki ya n ularni chuqurroq ko'ramiz keyingi pejlarda bor misol uchun c bilan tugayapti uchinchi shaxs birlikdan keyin ch watch ch harf bilan tugayotganligi uchun ham qonun qoida bo'yicha es qo'shamiz watches shunchaki watchs emas watching emas watches es xuddi shunday daes bilan ham ya'ni does does have o'rniga shunchaki has qo'shamiz has has va har doim esingizda tursin remember remember degani esingizda yodingizda saqlang he works She lives. It rains. demak s qo'shimchasi 3 shaxs birlikdan keyin fe'llarga qo'shiladi ularni farqlarini yanada ko'rib chiqamiz chuqurroq misol uchun i work in a shop men magazinda ishlayman bu bu men haqimda ya'ni tusga aylangan bu haqiqat i work in a shop ya'ni siz boshqa joyda ishlashingiz siz talabalar bo'lib o'qishingiz siz jurnalist bo'lib o'qishingiz va qayerdadir ishlashingiz haqida umumiy ma'lumot haqida biza har doim present simple ishlatamiz faqat bu yerda yana qaytaraman be yo'q i am work bo'lmaydi i work in a shop shunchaki i work in a shop my brother works nega works bo'ldi nega s qo'shilyapti to'g'ri topdingiz my work my brother bo'lgandan keyin my brother qaysi parnon bo'lardi kishilik olmoshlari va uchinchi shaxs bo'lganligi uchun my brother yani, demak he he works yoki my brother works in a bank not my brother work my brother work desalar xato bo'ladi chunki uchinchi shaxs birlikda workdan keyin feldan keyin s qo'shimchasi qo'shiladi keyingisi la lives in london xuddi shunday she bo'lganligi uchun s qo'shilyapti her parents live lekin uning ota onasi ota onalari demak adasi va oyisi demak ular ko'playdi ular her paren o'rniga theyp qos bo'ladi her parents live in scotland it rains a lot in winter va sizlarga yangiligim bor ob havoga esinglarda bo'lsa it is sunny sanny uh, it is rainy its foggy ya'ni sifatlardan oldin tubi kelardi lekin bu yerda aynan rein bu yerda fel bo'lib kelyapti demak it rains it rains shunga ham reindan keyin uchinchi shaxs birlikda itdan keyin s qo'shimchasi qo'shilyapti it rains a lot in alotiter keyingisi egalik qo'shimchasi i have menda bor i have hi shi itlarga nisbatan nima bo'ladi has bo'ladi havs bo'lmaydi chunki shunchaki ha bo'ladi ya'ni javohir a shower every day demak javohir <laughs> har kuni dush qabul qiladi agar tushungan bo'lsangiz keyingi pejga o'tamiz demak bu <laughs> yerda imlo atto ya'ni imloviy uh, ko'rinishlari bor juda ham tushunarli qilib berishga harakat qildim demak after degani keyin degani qaysi harflardan keyin s harfidan keyin SH, ya'ni sh şey degan talaffuz yo'q yani sh demaymiz sh lekin o'qilishi boshqacharoq o'qiymiz yani lotin tilidagi sh ch degan narsa yo'q bu yerda tovush borku lekin aynan shu harflarni sh ch deb o'qimaymiz ya'ni sh ch aynan shu uchta işte harfdan keyin uh, va o harfidan keyin biz asosan i qo'shimchalarini qo'shamiz ya'ni pas olbbermoq o'tmoq har xil ma'nolari bor pas passes passes finish tugatmoq finishes watch tomosha qilmoq misol uchun televizor tomosha qilmoq watches agar oxirgi harfimiz y bo'lsa lekin ydan oldingi kelayotgan harfimiz undosh consonant bo'ladgan bo'lsa esingizda bo'lsa y tushib qoladi va o'rniga i i qo'shimchasi qo'shiladi ya'ni studies. Studies. xuddi shunday try harakat qilmoq trice do dos qilmoq do das uchinchi shaxsda go goes goes. He, goes he goes he goes to school she goes to work but i go to work lekin men maktabga boraman i goes emas, i go to work harakat qiling o'zingizda praktika qilishga talaffuzni baland baland o'qishga goes goes passes finishes watches studies tries does well done juda ham yaxshi keyingisi <laughs> biroz uzunroq va harakat qildim rang ba ranglikni ishlatishga chunki alohida ajratganimni sababi sizlarga yaxshiroq tushunarli bo'lishi uchun so boyaga aytgan gapimni ingliz tilida shunchaki tarjimasini bu yerga yozdim we use the present simple biz ishlatamiz yuz degan ishlatmoq biz ishlatamiz present simplelarni uh, umumiy ma'noda to'g'ri to'g'ri haqiqatlarni gapirish uchun tshru degani haqiqatlar yoki uh, doimiy ravishda ishlatiladigan işte qo'llaniadigan uh, va sodir bo'ladigan narsalarga ishlatar ekanmiz misol uchun quyidada biz misollar keltirdik the shops magazinlar open at at o'clock and close at ya'ni magazinlar to'qqizda ochiladi va besh yarimda yopilishi bu haqiqat doimiy takrorlanib kelar ekan haqiqat demak doimiy degani nima degani dushanba kuni ham seshanba kuni ham chorshanba kuni payshanba juma balkim yakshanba kuni damdir lekin umumiy ma'noda ish uh, ish kunlarida magazinlar to'qqizda ochilib besh yarimda yopilishi bu haqiqat haqiqat deganda shu narsani tushuninglar keyingisi team works very hard Demi, team qattiq ishlar ekan juda qattiq ishlar ekan sizlarga o'xshab he starts at o'xshabdemak u ishini yetti yarimda boshlar ekan ertalab vaqtli juda yam yetti yarim uh, and finishes at eight o'lok in the evening demak kechqurun sakkiz yarimda ishini tugatarkan deyarli o'n soat keyingisi we do a lot of different things biz qilamiz nimalarni juda ham ko'p a lot a lot of ko'p degani juda ham ko'p turli xil narsalarni qilamiz qachon in our free time, free time degani bo'sh vaqt biz bo'sh vaqtimizda ko'p turli xil narsalarni qilamiz misol uchun futbol o'ynaymiz kitob o'qiymiz yoqtirgan narsalar haqida gap ketyapti demak bular hammasi doimiy ravishda işte bizni takrorlaydigan narsalarimiz işte demak doimiy ravishda o'zimiz haqimizda gapirish suhbat qurish uchun aynan shu zamon kerak bo'larkan va eng ko'p ishlatiladigan zamonlardan biri shu şu bo'ladi shunga ham iltimos qilaman va taklif qilaman va talab qilgan bo'lardim juda ham ko'p gaplarni birgalikda yozinglar o'qinglar uni do'stlaringiz bilan pair work qilib ya'ni juft juft bo'lib ishlashga harakat qilinglar shunchaki yozib qo'ymanglar chunki yozib qo'ysanglar esingizdan chiqib ketadi keyingisi ya'ni bizda ravishlar bor ya'ni qanday hmm, tushuntirsam bo'ladi biz biror bir narsani na qilishni o'rgandik demak doimiy doimiy ravishda o'zimizni ish harakatlarimizdan tasvirlashni o'rgandik umid qilaman o'rgandik shunchaki praktika qilsa bo'ladi lekin o'sha bizni ish harakatlarimizni qanchada tez qanchada sekin qilishimizni aynan frequency adverblar yuqoridagi frequency adverb deydi frequency ya'ni rus tilida как часто ya'ni qanchalik tez tez qanchalik sekin how often savoliga javob bo'ladi how often always har doim always har doim always qaytaramiz always har doim never hech qachon nol foiz hech qachon often yoki often ko'pincha Sometimes ba'zida usually odatda bularni biz demak quyidagi formula bo'yicha ishlatar ishlatarkanmiz demak sabina always arrives at work early. demak sabina har doim ishiga vaqtli kelar ekan. aynan always mana bu yerda sabinadan keyin fe'ldan oldin kelyapti demak sabina va fe'lni o'rtasida kelyapti Frequency adverb. sabina arrives always emas bu xato keyingisi tohir livetohir bizga yaqin joyda turadi shuning uchun biz u bilan ko'p ko'p uchrashib turamiz We often see him. Often. we subject see ko'rmoq demak aynan subject bilan fe'lni o'rtasiga tushirasizlar bo'ldi jamila never eats breakfast jamila hech qachon nonushta qilmaydi men ham unchalik hech qachon emas-ku, juda ham kamdan kam qilaman har doim emas chunki odatda ertalab ishga shoshilib ketayotgan bo'laman jamila never eats breakfast har biriga kamida 10 tadan gap tushsangiz umid qilamanki bu narsa hech qachon yodingizdan chiqmaydi hattoki sizni uyqungizdan uyg'otib ham so'rasa misol uchun doim har doim qanday bo'ladi hech qachon ka qanday bo'ladi deb so'rashsa et beradigan darajada bo'lishingiz kerak shuning uchun yozib gapirib o'qib eshitishingizni tavsiya qilaman demak bitta skill emas hamma skilllarni harakat qilish kerak ya'ni hamma qobiliyatlarni ishlatish kerak o'qish yozish gaplashish va eshitish işte, tinglamoq keyingisi endi sizlar bilan qisqacha eksersiz qilamiz -qis -qis write the sentence from these words. put the verb in the right form arrive or arrives uh, demak bu yerda bizada birinchisi ko'rsatib qo'yilgan gapni always uh, early samir arrivega demak samira always arrives early qilib berilgan demak fe'llarni to'g'ri tuslangan va uni ketma ketligini ham qo'yib uh, chiqilgan demak sizlarda ikkita bu yerda mashq bor ekan birinchisi gaplarni to'g'ri qo'yish ikkinchisi <coughs> fe'llarni tuslab chiqish tuslab chiqish deganda uchinchi shaxs birlikda hishi itlarga nisbatan fellardan keyin s qo'shimchasini qo'shish koş. demak hozir videoni pauza qilamiz pauza qilib harakat qilamiz tezda yozib olishga va javobni birgalikda tekshiramiz al right now it's time to check the answers endi sizlar bilan birgalikda tekshirib olamiz tayyormisizlar ketdik ikkinchisi i often play basketboll agar sizlarda ham shunaqa bo'lsa congratulations malika malika qattiq ishlaydi keyingisi We always have dinner at 7:30. Bizda har doim kechqurungi ovqat 7:30da. 7:30da biz yeymiz bu yerda have boremas bu yerda yemoq ma'nosida kelyapti va albatta keyingi darslarda ko'rishguncha deyishdan oldin sizlarga aytargan gapim albatta bizni kanalimizda hozirgacha bo'lgan darslarni agar yangi qo'shilgan bo'lsangiz birinchidan tomosha qilishingizni tavsiya qilaman va do'stlaringizga qaysi aynan noldan boshlamoqchi bo'lgan do'stlaringizga tavsiya qiling harakat qiling har bir darsni bittalab ko'rib chiqishga va harakat qiling yozib har bir gapga har bir berayotgan детальны ya'ni har bir savolimga javobimga har birsiga yozib e, ularni rasmga olib youtubega bizga e, ya'ni yozing va harakat qilamiz sizlarga to'g'ri javoblarni berib birgalikda bir ishlashga umid qilamanki mavzular tushunarli bo'ldi takliflarni bo'lsa sizlardan kutib qolaman va homeworklarni ham sizlardan kutib qolaman see se next class take care bye bye